Mana bu bolani videosini bitta ko'ring. Shunaqa ham video tayyorlaydi. بتمنى انساك زي ما انت نسيتني في يوم، بتمنى انساك وانسى ان انا حبيتك يوم، بتمنى انساك زي ما انت نسيتني في يوم، بتمنى. Bitta layk bosib qo'ying. Bu video 37 million просмотр bo'libdi, 204 millionta layk yig'ibdi va bu videodagi bunaqa natijalarni, manimcha, uchta sababini ko'rdim. Shularni ozgina aytib bermoqchiman. Birinchi o'rinda videoni sifati doda olingan. Faqatgina professional kamera bilan ishlashdan tashqari yorug'liklar bilan juda ham zo'r ishlangan. Ikkinchisi, montaj ham yorvorilgan. Ochiq aytaman, yorvorilgan. Bunaqa operator va montajyorlarni topish o'zi qiyin, topgan odam ham o'zi qo'yib yubormaydi. Uchinchisi va videoni eng ochib berayotgan narsasi bu sound effektlar, ya'ni shiqirlash, shitirlash. Bu narsa videoni haqiqatda odamni ich ichigacha yetib borishida xizmat qilyapti. Bu lekin уже уровень. Hammamizga mana shunaqa darajada videolar qilish nasib qilsin.